Poytaxtimizdagi Hilton mehmonxonasida mustaqil davlatlar hamdo'stligi mamlakatlari, Boltiq bo'yi va Gruziya Milliy Olimpiya qo'mitasi rahbarlari ishtirokida mintaqaviy forum davom etmoqda. Forumda 14 mamlakatdan 34 nafar delegat a'zolari, ular orasida Milliy Olimpiya qo'mitasi bosh kotiblari va sportchilar ham ishtirok etmoqda. Tadbir Turizm va sport vaziri Azabdu Hakimovning kirish so'zi bilan ochib berildi. Hukumatimiz tomonidan mustaqil davlatlar hamdo'stligi, Boltiq bo'yi va Gruziya davlatlari bilan o'zaro hamkorlikni kuchaytirish bo'yicha muhim qadamlar qo'yilyapti. Hamkorlikda rivojlanayotgan aloqalar orasida sportning o'rni juda katta. Birgalikda aholi salomatligini mustahkamlash, sog'lom turmush tarzini tatbiq etish, shuningdek milliy sport yo'nalishlarini qo'llab-quvvatlash borasida ko'plab ishlar amalga oshirildi. O'ylaymizki, navbatdagi xalqaro forum nafaqat sport, balki mazkur davlatlar o'rtasidagi aloqalarni yanada yaxshilaydi. Forumda 2021 yilning ortda qolgan davri mobaynida mamlakatimiz 22 ta nufuzli musobaqalarga mezbonlik qilgani ham alohida tilga olindi. Joriy yil dekabr oyida Toshkent birinchi bor og'ir atletika bo'yicha kattalar o'rtasida jahon chempionatini o'tkazishi, shuningdek noyabr oyida sambo bo'yicha jahon chempionati poytaxtimizda bo'lib o'tishi qayd etildi. Mazkur forumni o'tkazishdan maqsad mana shu ishtirok etayotgan davlatlar o'rtasida siyosiy, madaniy, iqtisodiy aloqalar kabi sport yo'nalishida ham hamkorlikni mustahkamlashdan iborat, xususan O'zbekiston Milliy Olimpiya qo'mitasi prezidenti Rustam Shoabdurahmonov o'z nutqida xalqaro toifadagi referilar va hakamlarni tayyorlash, zamonaviy sport ta'limini joriy etish, bundan tashqari vitaminizatsiya tizimini yaxshilash, hamkorlikda terma jamoalar o'rtasida qo'shma, demak, o'quv yig'in mashg'ulotlarini o'tkazish haqidagi fikrlari bilan bo'lishib o'tdi. Bu taklif forum qatnashchilar tomonidan ma'qullansa, kelgusida malakali kadrlar o'rtasida o'zaro tajriba almashish bo'yicha dasturlar ishlab chiqiladi.